Barchangizga assalomu alaykum aziz obunachilar. Anchadan beri video qilmadik. Maykar avtokredit narxlari qanchadan bo'lyapti? Keyin o'yin qachon bo'ladi deb ko'pchilik odamlar aytishdi. Va nihoyatda hozir aniqlashtiramiz, o'yin qachon bo'ladi, qachon o'ynaymiz, qanaqa bo'ladilar, shartlari qanaqa. Xullas, barchasi haqida ma'lumotlarni beramiz do'stlar. Ichkarida Doniyor akamiz, hozir kiramiz. Bu yerda turgan mashinalar va bozorda turgan mashinalar ham bor ekan, olib chiqqan ekanlar. Ertaga bozor, shunga bozordan ham video qilamiz do'stlar. Videoga bitta like bosish istan chiqmasin. Albatta kommentariyada yozinglar. Qanaqa mashina kerak, narxlari qanday bo'lsin, qanaqa ranglari kerak, qanaqa mashina, xullas ham barchasi haqida albatta kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar. Tayyor bo'lsangiz videolar boshladik. Hurmatli obunachilar, biz obzorni boshlaymiz. Doniyor aka, boshlaymizmi? Assalomu alaykum, Ustod aka. Mana barchani o'tgan bayramlar bilan hamdamizdan tabriklaymiz. 2 hafta bo'pti romni video chiqarmaganimizda sababi siz ham o'z ishlaringiz bilan zagrantsiyaga dam olishga chiqib ketgan edingiz, shunga video qilmagan edik. Shunaqa. Boshqa blogerlar bilan ishlasak bo'lar edi, biz o'zimizga app ko'rmadik, shunga sizga qarab turdik. Obunachilarimiz ham komentariyaga juda ko'p yozishibdi, bizlar bugun sizni kutmagan edik, kelasiz deb. Shunga hozir bozorlarga moshlarni olib chiqib kelgan, xudo xohlasa bozorni ham bu yerda ham obzor qilamiz. Boshlaymiz unda, Nexia'lardan boshlaymizmi? Har doimgidek. Ruslan aka, bu moshimiz 1.6 motor, luks, propanda, moshini holati a'lo darajada, konditsioneri ham bor. $7200 narxi, bu stalnoy rang metallika, bularni o'zini balichiklari bor. Buni boshlang'ich to'lovi 26 million so'm evaziga olib chiqib beramiz. Oylik to'lov 2 million 600–2 million 550 ming so'mda chiqadi. Kuniga ya'ni 80 ming 85 ming so'mda xuddi arendada to'lab ketasiz. Bundan 3ta ekan-da Nexia'lardan. Yo, bundan juda ko'p. Xudo xohlasa ertaga yana teramiz. Bundan keyingisi 32 million bilan chiqadi. Erkaklarda uchrovchi jinsiy faoliyat kasalliklari muammosini Prostamix'ga ishonib topshiring. Prostamix, surunkali prostatit, prostata bezoadenomasi, ikkilamchi bepushtlik, jinsiy zaiflikka qarshi faol kurashadi. Tabiiyligi, foydaliligi va halolligi bilan ajralib turadigan Prostamix sizdagi muammolarni bartaraf etadi. Prostamix bilan lazzatli hayot sari. Hoziroq bog'laning va bepul konsultatsiyaga ega bo'ling. Qadi $7800. Ruslan aka, bu ham luks 1.6 80 mingta yurgan mashin, holati a'lo darajada. Bunisi ham $7200 oxirgi narxi, 26 millionga buni ham chiqarib beramiz. Bu sovg'amiz, ha? Ha, Ruslan aka o'zi ichkariga olib kirib, konvertlarni ham ko'rsatamiz. Konvert ham juda kam qolgan, 10 dona qolgan. 10 ta yo 9 ta qolgan, xudo xolisa buni ham tugatish kerak. Yaqin kunlarda o'ynaymiz, ha, xudo xolisa. Ha, albatta. Mana sovg'a do'stlar, turibdi joyida. Yaxshi. Kobalt qancha? 34 million evaziga chiqib ketadi, $9300 oxirgi narxi. GVC rangidagi Kobalt do'stlar. $11200 44 million bilan chiqadi, 2021 yil 40 mingta yurgan Nexia 3 mexanika. Xo'p, mana Spark'mi? Spark'imiz 2020 yil $9300 38 million bilan chiqadi. Xo'p, mana do'stlar, bu yerda Damas pachka, Ruslan aka. Hamma yoqqa Damazlar 11 mingga chiqib ketgan. Yo, hurmatli obunachilar, Damazlar shu bir haftadan beri narxi tushgan. $10500 berib yuboramiz. 23 yil pachka Damaz. 23 yil pachka. Oq rangdagisi. 10500 ga beramiz. Ruslan aka, boshlang'ich to'lov 2600 bilan chiqadi. Yaxshi. Bu yerda Damazlar bor yana. Buni ham xuddi shunday. Ekov bitta narxida. Ikovi ham 2020 o'sha xuddi shunday. Bu yoqqa turgan Damazlar 1, 2, 3 Labo orqaga turgan. Labodan tashqari hammasi 8 mingdan 31 million evaziga chiqadi. Laboyimiz narxi, tochkasi 8,5 ming 35 million so'm evaziga chiqadi. Ruslan aka, ichkarida ham mashinalarimiz hali qolgan, qisqacha ma'lumotlardan ham beraylik. Ma'lumotlarini beramiz albatta do'stlar. Aka, avtosalonimiz. Ruslan aka, bu Donfe mashinamiz $28 ming. Bu mashinani boshlang'ich to'lovi
10.000 dolar evaziga hafta kredit qilib beramiz. Xudo xohlasa. Ruslan aka, bu mashinamiz 2020-yil dekabr oyiga chiqqan, dvigatel dekabr oyiga chiqqan mashinamiz. Bu mashina qarang. Polni bumper, kapot, kirilo, buni qarang. Polni shunga qilingan. Bu mashinani endi bizlar o'zimiz hisoblab ko'rdik. Bu mashina kamiga 1000 dollar bilan shunga qiladi. Egasi 15 million bilan bizlar shunga qilgan dedi 300 dollar. Gap yo'q. Bitta ishlarni ham ko'rsatamiz-a. 1 yillik tonirovka ruxsati bor. Tonirovka olinganiga 1 oy bo'lgan. Ichini abzor qilib bitta ko'rsating. Mashina navrotlarida stop start. Buni qarang. Tesla monitor. Polni tablolar navorot qilingan. Mashina ichi polni shunga aka mana buni qarang. Hamma yog'i shunga qilingan. Hamma joyi shunga. Tomigacha mana. Tomigacha shunga qilingan mashin. Bu mashinani olib faqat minish kerak. Mashinaning holati a'lo darajada, birta kamchiligi yo'q mashinada. Bu mashinamizni Xudo xolasa aqva print ko'ryapsiz mana Ruslan aka. Aqva print, koja, hamma narsa qilingan. 150 dollarlik chiqol taqilgan. Mana. Tomlarigacha shunga bor. Mashina tom, zadni krilo, zadni bagaj. Xullas bu mashinaga kamchilik yo'q, hurmatli obunachilar. Mana navorot qilingan diska turibdi. Mexki balona bilan. Qop qor o'ziga yarashgan. Ha, o'ziga yarashgan. Akajon Magical Pult bu mashinani bo'ladigan tochka narxi 11800 dollar. Undan kami yo'q. Bu pulga hozir navorotsiz ham beryapti. Qora rangda kamchiligi yo'q mashinani. Uni faqat minish kerak. Bu mashinamizni boshlang'ich to'lovini hozir sizga aytaman. Bu 53 million bilan chiqadi. Gap yo'q. Bu mashinada minib yurgan odam bu seriyozni odam ekan dedi-da. Yo, bu mashinani o'zi mingan odam ham asli seriyozni odam edi. Bizlar hisoblab boshqa mashina berdik. Bitta tashqariga ekonom qismimiz bor edi, ekonom olib ketishdi. Xudo xolasa hisoblab oldi. Shunga nisbatan arzon turibdi mana. Polni shunga qilingan mashin. Dahshatli ekan shu. Endi rangi ham qora juda chiroyli-da. Shunaqa. Ruslan aka, bundan keyingi turgan Cobalt mashinamiz 2019-yil avtomat korobka Ravon brendi bilan chiqqan. Diskalari bor ekan. Mashina ichlari patsalafan. Bitta tiniq turibdi. Mana buni qarang. Metallar qo'yilgan, holati a'lo darajada ko'ryapsizmi mashinani? Juda ajoyib turibdi. Yo'q, zo'r. Bu Zavodskoy Ravon. Ablisovka rul ham yo'q, Ravon chiqqan mashina. Diska, ABS, magnitofon barchasi mavjud. Narxi 13500 dollar. Sanak oxirgi narxi. Metan ham qo'yilganiga uncha ko'p bo'lgan emas. Bu mashinamizni boshlang'ich to'lovini hozir sizga aytaman. Xudo xolasa 70 million bilan chiqarib beramiz. Bundan keyingi turgan Cobalt mashinamiz 2021 noyabr oyiga chiqqan. Buni qarang. Bu ham juda ajoyib top toza turibdi. Buni 15 ming deyapmiz. 4200 dollar bilan chiqib ketadi bu sonaka. Xudo xolasa 2019-ga 21 noyabr. Mashina holati idealli. Keyin ko'p obunachilarimiz mexanika jentra so'rashibdi. 2022 noyabr oyiga chiqqan mashinamiz. Narxi ham juda arzon. 14800 dollar, 3500 dollarga shu jentramizni xarid qilishingiz mumkin. Bu jentramiz mexanika, holat idealli. Bir tomchi kamchiligi yo'q. Buni faqat olib haydash kerak. Bundan keyingi turgan Lada mashinamiz, Lada Vesta 14000 dollar, 4200 dollardan chiqarib beraman. Sonaqa shu mashina. Bu sumendi mexanikasi. Mexanikasi. 4200 dollar bilan shu mashinani xarid qilishingiz mumkin. Mana qora pachka jentramiz. 4000 dollar evaziga buni ham chiqarib beramiz. Pachka ABS. Hamma narsa bor. Full komplektatsiya. Ha, albatta. Magnitofoni ham bor. Buni 250 dollarga magnitofon qo'yish shart emas, diska qo'yish shart emas. 4000 dollar evaziga mashina chiqarib beramiz. Ruslan aka, endi ofisimiz ichiga kirsak, men sizga ko'rsataman nechta konvertimiz qolganini. Aziz do'stlar, konvertni ko'ramiz. Xo'p, Ruslan aka, hozir ko'rsatamiz konvertlarimizni. Mana
Bu sonraki konvertlerimizin barçasını töydürüp koyuyorken ki bize bana. Hoşgeldinizden bir yok. Kuda olsa bu derece etibol verin. İsim, familya hiç kimini yazmayın. Yazmayanımız sebebi hiç kim hiç kimi tanılaması. İsim, familyası hem körülmez. O düğümüse olmanı şöyle bir olacak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ön. Bir, ön iki, ön üç, ön dört. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10 da koptu. 10 da koptu ha. Hamasını Rusana'ya bana şu çırağıyla klip koyuyken hiç kim hoşkan emez. Bu ötüste kudak olsa söyledik. Ötüsten içinden taşayımız kim kaysa birini olsa. Kudak olsa ötüs birinci klientimiz keledi, mücazımız. Çırağıyla klip terip koyuyken cüyemizden istalganlarını tanıladılar. Şunu içinden kim non familyası çıksa öşü yok ya şu kabuklu da sakıklı veremez. Şöyle kılıp. Ön de koptur sana ki. Bu da kalırsa şu yakın orada çıkıp olalım. Yok yok. Hop döner ki indi kogan moşalarını video kılamız mı? Kettik mi mesela bozorga olsun moşalarını kalitini olsun. Bozorga durup da bozorga buramız dostlar. Böyle kettik. Bu sana ki bana bir yakın ortağımız fakat Lada bilen şoğullanadılar. Lada'larını bitti, şöyle kılıp, video kılıp, köyünler deyip, komentarlarına yazışıp, çöyde köy insanlar. Bana Lada Vesta X-Ray Cross. Özünün hafta salon, narkıya 126 milyon sön. Taşkil topadı. Bu moşların barçası 2021 yıl. Xolot izleyen alo derecede. 1.6 Renault motor turuptu. Buraya boşlarına söyle ve kese eğer 65 milyon sön, evası ki ön iki tabiliyatı çıkarıp veririz. Ruslan Ake. Yaxşı. Lada X-Ray Cross ha ular. Ha. Do'stlar. Shuncha ladalar bor. Xohlaganingizni tanlab olib ketishingiz mumkin. Mana. Mexanikasi ham bu aka. Barchasi mexanika, 1.6 Renault motor turibdi bularga. Bularni eng qulaylik tomoni, bularni roboti xadavoy emas, mexanikasi xadavoy. Sababi roboti bu italyanskiy korobka bo'ladi, bu juda problema. Bizlarni sharoitga to'g'ri kelmaydi. Shunga nisbatan hamma talab bularning mexanikasiga. Bularning narxi bir xil narxida mana. Bu yerga 5 ta turibdi. Bitta Rossiyadan obunachilarimiz Toshkent, Surxondaryo Rossiyaga qatnar ekanlar. Bitta Ladani chiroyli qilib video qilinglar. Lada o'xshi bizlar deganimizga bu o'zimni yaqin juda o'rtog'im. Shu Lada bilan shug'ullanadi. Shunga moshinalarni bitta abzor qilib tashlayapmiz. Zo'r. 1.6 barchasi, 1.6 ning eng qulaylik afzallik tomoni nima? Tortishi juda kuchli. Benzin yeşem kam. O da misal Gentra 1.5 motor deydi. 1.5 tortuşsuz benzin yeşi 12-13 litre. Bunlar 7 litreden 9 litre geçe taşkil topadı. Kulaylığı mini cipçe. Crossoverlar oylasıya kredik o moşun. Balantlığı hem 1.70. Cüde pas moşunmaz. Barçası Zavaskoy balon götürüptü. Bunga yolka balon takılgen miyak ki. Koganları hamısı kantinilde o Zavaskoy balon götürüptü. Bularni olmuş 5 milyon so'm evasi 12 ta viloyatga avto kredit qilib beramiz. Keyin Ruslan aka mana Captiva 5 emas, bizlar chiqarib qo'ydik. Qora Gentramizni chiqarib qo'ygan bizlar. Cobalt pachka, Onyx pachka mexanikasi bor. Xo'p. Gentralar qanchadan bilan chiqaribdi aka mana? Aka Gentralar 4000 dollar bilan chiqarib beramiz. 3600 dollarga Cobalt pachka chiqarib beramiz. Cobalt pachka. Onyx'imiz ise 3400, 3300'ye çıkarıp veriyoruz. Kudu okulası da sana ki. Okrayın'da gitti. Cüda. Kup talap ha, okrayın. Cüda kup talap. Bu Captiva'mız akı bölüşü, toçkası 33.000 dolar. Bunu boşlangıç dolu, burası 50 milyon bölse, 12 tabiliyatı çıkarıp verişimiz mümkün. Yani 12.000 dolar gibi çıkarıp verişimiz hareket kılamız. Köylüden kekençe. Bu sana ki manzilimizi şöyle kılıp, çöntürüp verin. Şimdi obunachilarimiz 15 kundan bizlarni kutishdilar video obzorda. Bizlar ham mashinani sotyapmiz. Xudo xolosa mana bundan keyingisiga Ruslan aka dam olib keldingiz. Bir yerga bir marta bir zagrensiyaga Rusga jo'natgan edik. Shunga 15 kun cho'zildi videomiz, video obzorimiz. Shunga obunachilar xudo xolosa bundan keyin uzoq kutilmasdan videolarni chiqarib qo'yamiz. Barchasi sizlar uchun.